Assalomu alaykum, jurnalistova kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sardobada uy quramiz, xayriya qiling deb odamlarni aldab 41 million so'mdan ziyod pul ishlagan shaxs aniqlandi. 1-may kuni Sardoba suv omborida yuz bergan toshqindan jabr ko'rgan fuqarolarga butun o'zbek xalqi yordamga shoshdi. Lekin ushbu ofatni niqob qilib, qo'shniroq ichidagi saxovatpesha fuqarolarimiz ham topildi. Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati ma'lum qilinishicha, xodimlar tomonidan 8-may kuni suv toshqini oqibatlarini o'rganish va norasmiy manbalar tomonidan ma'lumotlarning tarqalishini aniqlash bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarda tezkor surishtiruv ishlari olib borilgan. Natijada diqqat sayriya Sardobada uy quramiz deb fuqaro nomiga Davr bank deb ochilgan plastik kartasiga 2020 yilning 2-may kunidan 8-may kuniga qadar 41 million so'm miqdoridagi pul mablag'lari yig'ilgan aniqlandi. Hozirda ushbu holat bo'yicha surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, ayrim ijtimoiy tarmoqlarda ma'lumotlar orqali xayriya qiling, uy quramiz, yordam beramiz deb bong urayotgan ayrim firibgarlarga ishonib qolmang deya ogohlantiradi Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi.